Dardni dard deb bilmagan otam, qaddi sira sinmagan otam, farzandlari iqboli uchun mehnat qilib tinmagan otam, loydan qo'li chiqmagan gohi, bo'zlab sira aytilmas ohi, so'zlarimda xudo guvohi, mehnat qilib tinmagan otam. Bolam, chaqam, qizlarim degan, ortda qolar izlarim degan, umrim tilab duolar qilgan, mehnat qilib tinmagan otam. Aybish qilib qilmas gar xato, nuqsonlarim bilmas muammo, yarim tunda uxlamay hatto, mehnat qilib tinmagan otam. Yuzi nurli ajinlar seyrob, har ajniga asli men sabab, biror marta bir lahza to'xtab, mehnat qilib tinmagan otam. Ko'ngli toza, sochlarida oq, ba'zan ko'ngli qayg'udan yiroq, qish tinsa ham dunyoda biroq, mehnat qilib tinmagan otam. Dedecanım benim, anacanım benim, alemde ikiniz yaganem benim. Dedecanım benim, anacanım benim, halkım yanımda parvanım. Assalomu alaykum azizlar. Hammaga xayrli kun. Sizlar bilan yana kasb dekoratsiyasi o'z loyihasini boshlab qoldi azizlar. Butun Instagram va YouTube kanalimizdagi obunachilarimiz hammaga xayrli kun deb qolamiz. Bugun Fazli qishlog'ining mehmoni bo'ldik azizlar. Mana shunday fayzli xonadonning, chiroyli xonadonning bugungi quvonchli kuniga sherik bo'lyapmiz. Mana qizlar tomonidan, yaqinlar tomonidan shunaqa chiroyli dekoratsiyalarimiz aytilgan azizlar. Bu dekoratsiyaning asosiy sababchisi Akbar akamizning 50 yoshlik tavallud ayyomlari bilan biz ham loyihamiz bilan qutlab qolamiz. Allohning umrlari uzoq bo'lsin, doim farzandlarimiz boshida sog' salomat bo'lib, farzandlari jannatlarga kirgan paytdan boshlariga toj kiydirish nasib ro'za aylasin. Har yil shunaqangi chiroyli tadbirlarga kelib turib, mana shunaqangi shu xonadonni yaxshi kunlarga kelib turib, shunaqangi xizmat qilish nasib etsin azizlar. Bu yil Xudo xohlasa ota-onalariga haj safarlariga, umra safarlariga chiptalar olib kelib, tantanali ravishda topshirish nasib ro'za aylasin azizlar. Sizlarga ham shunaqangi chiroyli dekoratsiyalar kerak bo'lsa, bemalol pastda nomer qoldiraman. Aloqaga chiqsalar ajoyib tarzda, unutilmas tarzda tarix va zarvaqalarga muhrlab, juda ajoyib qilib quvonchingizga yana quvonch qo'shib, ajoyib chiroyli qilib o'tkazib beramiz azizlar. Unutilmas oqshomlarni bizga ishoning, biz sizga tuhfa qilamiz azizlar. Sizlar bilan kasb dekoratsiyasi bo'ldi. Bugun 15-iyun 2025-yil birinchi zakasimizga tashrif buyurdik. Obunachilarimiz bizni kuzatishda davom etinglar. Videolar montaji taqib bo'lgandan keyin YouTube va Instagram kanalimizga bemalol joylashtirib beramiz. O'tib olib ko'rishlaringiz mumkin. Hammalaringizga sog'lik, salomatlik tilaymiz. Sizlar bilan kasb dekoratsiya bo'ldi. Biz loyihamiz bilan opamizga rahmat aytib qolamiz. Chunki davlatlari otajonlarni shunchalik hurmat qilib, e'zozlab, ko'ngillaridan bora yuzlariga tabassum ulanish uchun shunaqa chiroyli narsalarni tashkillashtiryaptilar. Biz loyihamiz bilan rahmat aytib qolamiz. Alloh rozi bo'lsin, Alloh suyukli bandalardan bo'lsin, opamizga katta rahmat aytib qolamiz sizga. Rahmat sizga. Endi chiroyli tarzda muzika va sovg'alar bilan otajonimizni taklif qilib qolamiz, chiroyli tarzda. Hammalaringizga sog'lik, salomatlik tilaymiz azizlar. Sizlar bilan kasb dekoratsiya bo'ldi. Bizlarni kuzatishda davom etinglar, davomini qo'yib boraveramiz. Rahmat. Dünyada topganim nima, arzimaydi o'zizdan dada. Quvvat olib yashayman faqat sizni aytgan so'zingizdan dada. Kamingizni bildirmagansiz, g'amingizni bildirmagansiz, bardosh qilib ko'zingizdagi lamingizni bildirmagansiz. Hog'dan tushmas qor bo'ling dada, vaqtim uchun bor bo'ling.
Yoshligimga sababim dadam, Aziz qibla tarafim dadam. Siz tufayli bor mening nomim, sha'nim o'zim sharafim dadam. Do'stim ulgur ko'zingni ochgin, to'yib kuchgin bag'ringga bosgin. Senga aytolmaydi qalbida, senga mehri daryodek toshqin. Omadimga yor bo'ling dada, baxtim uchun bor bo'ling dada. Qalb so'zimda tor bo'ling dada, baxtim uchun bor bo'ling dada. Ey omadimga yor bo'ling dada, baxtim uchun bor bo'ling dada. Qalb so'zimda tor bo'ling dadam. Ey baxtim uchun bor bo'ling dada. Yutug'imda suyanganimsiz, yer qoqilsam kuyunganimsiz. O'zingiz och qolganda ham o'zi yemay ilinganimsiz. Do'stim ulgur ko'zingni ochgin, to'yib quchgin bag'ringga bosgin. Senga aytolmaydi Onalar oynasın, güllerin kollarına yaylasın. Yolunda kelingler, dualar veringler, oynasan küçükünde oynasın. Onalar oynasın, güllerin kollarına yaylasın. Yolunda kelingler, dualar veringler, oynasan küçükünde oynasın. Sale
taş Tüy alenge yanne dilxoş Hakkı davlat başımdaki taş Tüy alenge yanne izledi Yayınsın kulaş Sevdalarda oynasın konar Balam de bal Bulat zinayı Arzuları Hakkı samayı Balam de bal Bulat zinayı Arzuları Hakkı samayı Dağ yüzlü en güzel kulayı Oynasın konar Yaralı yüzlü güzel kulayı Oynasın konar Başımda